Nargiza, ertaga uyingga sovchi jo'nataman. Hali ertamasmi, Nuriddin aka? Yo'q, mana o'qishni bitiryapmiz. Xo'p, mayli. Ishon, biz baxtli bo'lamiz. Aniq va'da berasizmi? Ha. Voy! Qarang, Nuriddin aka, otlarni. Ko'rdingizmi? Ha. Voy, rosayam chiroyli ekan. Qarang, hamma minyapti. Yuring, men ham rosa otga mingim keldi. Ya qo'ysangchi, ot minishni bilmaysan-u. Voy, bilish shart emas. Qarang, yonida egasi bor ekan. O'zi yordam beryapti, qarang. Yuring, iltimos, bir martagina. Yo'q, yo'q, yo'q. U qanaqa ot? Sani yiqitib yuborsa nima bo'ladi? Voy, yiqitmaydi. Siz borsiz-ku, keyin egasi ham qarab turibdi. Nargiza. Voy, iltimos, yuring, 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 iltimos, Nuriddin aka. Ha, xo'p, yur. Voy, qarang.